Jonim mani. Voy, Shohruz aka, menga gul oldingizmi? Yo, man gul sanga, o'rtoq, sani sevaman, bir umr baxtli bo'lishga va'da berasanmi? Конечно, sanga oldim man gulni. Shuni спокойно roq aytsangiz bo'lardi-yu. O, o'rtoq, UFC o'ynayapsanmi? Yo, mana qara, salat qolma, salat qolma. E, Donni, nimaga? Nimaga? Qalaysizlar, yaxshimisizlar? Tinchmisizlar? Jovi. Keldingmi? Yo, ketyapman, давай. O, o'rtoq, kompyuter o'ynayapsanmi? Yo, прикинь, futbol o'ynayapman. Qaragin, oshir koptoni. Hoppa. San ворота turasan. Hop, давай, ketdi. Hujum. O, jigarim, futbol o'ynayapsizlarmi bugun? Mana bu kopton. Mana bu поле. Bu yerda bolalar. Hamma yig'ilgan. Hop. Futbol o'ynashga keldi, u remont qilgan emas. Og'ayni, miyani ishlat ozgina. Hop. Bo'ldi, so'radim.